Endi boyaqa siz bilan endi bunaqa kelishmagandik-ku endi. Hammasini chiroyli qilib beraman dedingiz. Oxirida beraman dedingiz, bitsin dedingiz. Endi bunaqa emas-da endi boyaqa. Meni ham 4 ta bolam bor. Ana ustalanib hammasiga qo'liga pul berishim kerak. Ya qizishmang yerga. Ya o'zingiz aytdingiz-ku, hammasini oxirida kelishamiz, beraman dedingiz-ku endi boyaqa. Unaqa qilmang-da endi. O'zingizni bosing, men bermayman deyotganim yo'q. Endi qanaqa qilib hozir yonimda pulim yo'q deysiz endi boyaqa? Sizni bunaqa bo'lishi mumkin emas-ku. Axir qilib berdik-ku endi boyaqa, unaqa qilmang. Ergash aka, endi men ham bolalaringizni boqaman. Shogirdlaringizni bu yerda ta'minlayman deb sizga so'z berganim yo'q. Undan keyin oziq-ovqatlaringni o'zi ham anchagina momaygina pulga tushdi. İki mahal ısı avukat, ertelep süt, katık, tuxum degende. Bir kıl günlere tuvarı giymendip kaldıyız. Bak hamasını kıldık. Şunlar hem ençegine pül oldu. Bu yağı kuruluş mallarını ozu narhı asmandı. Ergeşeke, ha püller hamasi o şenge ketip kaldı ergeşeke. Hazır yanımda gap açığı pül yok. Pulim paydo bo'lishi bilan o'zim sizga qo'ng'iroq qilaman. Kelas pulingizni olib ketasiz. Shunga ota go'ri qozixona men. Endi avvalo meni bola chaqammi ham, bu ustalarni ham boqadigan siz emassiz. Rizqini Xudoim beradi. Tushunyapsizmi? E to'ppa to'g'ri, o'zi bizda musulmonchilikda mardikorda haqini teri qurimasidan bergin degan gap bor. Men ham shuni aytayapman-da, haqimizni bering, ketamiz bo'ldi. Men ham shuni aytayapman. A bering haqimizni. Faqat biz bir-birimizni tushunmayapmiz. Bugun emas, erta yo indin desam siz yo'q, bugun deyapsiz. A kelsam 1-2 kun sabr qiling. Endi aka, bunaqa emas-da endi aka. A men tonayotganim yo'q, beraman deyapman Ergash aka. A sabrni tagi sariq oltin deyishgan. Bo'pti, insob bersin. Roshanboy, yigitlar. Endi gap bunda. Meni bilasizlar. Hech qachon sizlarni uyaltirgan emasman. Aytgan so'zimda turganman. Gapirgan gapim ustidan chiqqanman doim. Hozir meniki boramiz. Hisob-kitob qilamiz. Akam pulni bermayman deyaptilar. Hozir yo'q ekan yonlarida. Hisob-kitob qilamiz. Kimga nech pul bo'lgan bo'lsa hammasini hisob-kitobini qilamizda, keyingi ishlarimizdan Xudo xolasa hammasini qarzini men o'zim uzaman. Bo'ladimi? Bo'ladi. Bo'ladimi? Bo'ldi. Insob bersin. Ergashiga bo'ldi. Siz bularni hisob-kitob qilib turing, men albatta keyin qaytaraman uni. Yaxshi ham bulari yuvoshroq chiqdi. Avvalgilari bilan shunaqa ish bo'lganda yozmagan joyi qolmadi meni ustimdan. Sudgacha bordik. Nima bo'ldi? Sudda ham Saidboy yutib chiqdi. Ana endi mana shu dang'illama qurilgan uchastkani bittasiga yaxshilab momaygina pulga pullasam bu yog'i yana olam gulistonda Saidboy. Saidboy qoyil o'zingga.